Salom. Bu videoda sizga salomatlik tushunchasi va uning eng muhim tayanch pog'onalari, dunyo bo'yicha tashkilotlarda olib borilayotgan salomatlik siyosatlarining qisqacha mazmuni bilan tanishtiraman. Salomatlik nafaqat kasallik va jismoniy nuqsonlarning yo'qligi, balki to'liq jismoniy, ruhiy va ijtimoiy farovonlik holatidir. Demak, endi bilamizki, salomatlik tushunchasi faqatgina jismoniy sog'liq emas, balki bizni o'rab turgan ijtimoiy holat va bizning turmush tarzimiz ham bu tushunchaning ichiga kirishini bildik. Har birimiz xohlaymiz, bizga yaqin bo'lgan insonlarning yuzida tabassum va hayoti farovon bo'lishini. Bugungi kunda sog'liqni saqlash idoralari odam tanasini holatiga nisbatan normalar tushunchasi bor. Bu tushuncha esa o'z navbatida tibbiyot fanlari va amaliy qatorlarga to'g'ri keladigan ko'rsatkichlar asosida belgilangan. Odam salomatligini baholash hozirgi sog'liqni saqlash idoralari quyidagicha ma'lumotlarga tayaniladi. Yalpi milliy mahsulotni sog'liqni saqlashga ajratilishi. Birinchi, tez va sanitariya yordamlarining yetarliligi. Aholining immunizatsiyalanganligi darajasi. Homilalikni malakali xodimlar tomonidan tekshirilishi. Bolalarning ovqat ratsioni va bolalarning o'lim darajasi. O'rtacha umrning davomiyligi, aholining gigiyenik savodxonligi. Ushbu asosiy ko'rsatkichlar individual har bir odamlar uchun yetarli emas albatta. Odam umri davomida bundan ham ko'proq omillar sog'liq ko'rsatkichlariga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti xalqaro tibbiy tashkilot bo'lib, Birlashgan Millatlar Tashkilotining ixtisoslashgan maxsus muassasasi hisoblanadi. 1945-yil fevralda Birlashgan Millatlar Tashkiloti konferensiyasida Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tuzish to'g'risida qaror qabul qilingan edi. 1946-yilda sog'liqni saqlash bo'yicha Nyu-Yorkda o'tkazilgan xalqaro konferensiyasida BMTga a'zo 26 mamlakat tashkilot ustavini ratifikatsiya qilgach, 7 aprel 1948-yilda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tuzildi va 7 aprel kuni butun dunyoda sihat salomatlik kuni sifatida nishonlanadi. Tashkilot o'z oldiga hamma xalqlarning iloji boricha salomat bo'lishiga erishishni maqsad qilib qo'ydi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti kasallikka qarshi kurash olib boradi. Ularni tugatishning tadbirlarini ko'radi. O'zbekiston 1992-yilning 5-may kuni Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga qo'shildi. Yevropaning salomatlik 2020 dasturining asosiy maqsadlari sog'liqni saqlash tizimini takomillashtirish, barcha insonlarga tegishli tibbiy xizmatdan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishini ta'minlashdan iborat. Mazkur maqsadga quyidagi chora-tadbirlar orqali erishish ko'zda tutilgan. Sog'liqni saqlash tizimida har bir insonni butun hayoti davomida tibbiy xizmat bilan ta'minlash, ularning mazkur tizimdagi huquq va imkoniyatlarini kengaytirishga qaratilgan mexanizmlarni joriy etish orqali butun tizimni takomillashtirishga yordam berish, mamlakatning sog'liqni saqlash sohalarida mavjud bo'lgan eng murakkab muammolarni yechish, sog'liqni saqlash tizimida barcha insonlar manfaatlariga javob berishni ta'minlash va sog'lom inson va sog'lom muhit yaratishga ko'maklashish. Oldinda qilinadigan vazifalar kam emas, lekin siz va biz bunga qanday hissa qo'sha olamiz? Epidemiologik holatlardan tashqari, kun davomida o'z shaxsiy gigiyenangiz ustida ishlab, tibbiy savodxonligingizni oshiring. Bundan sizga valeologiya fani yordam berishi mumkin. Fan inson salomatligi chuqur o'rganishga va hayot davomida o'z salomatligingizni asrashga yordam beradi. Shu bilan bir qatorda bizning kanalga obuna bo'lishni unutmang. Siz bizning videolarimizda o'zingiz uchun kerakli ma'lumotlarni topishingiz mumkin. Aks holda kommentariyalarda sizni qiziqtirgan mavzu va savollarni yozing. Albatta like bosishni unutmang. Siz uchun oson, biz uchun esa yoqimli. Salomat bo'ling.